алейкум! Бутон хафта давамидаги эң соңги ҳамда қизиқарли хабарлар билан эътиборингизни TV News информацион дастури. Сизлар билан доимидек бошловчи Дилафруза Акрамова қисқа муддатларда эътиборингиз марказида. Агарда сиз тайёр бўлсангиз, бугунги кўрсатувимизни бошладик. Демак, бугун бизда. Табий газ нархларининг ошиши бензиннинг нархига ҳам таъсир қиладими? Ўзбекистонда космик фаолият жадаллаштирилади, Ўзбеккосмос агентлиги ташкил этилади. Туркманистон президенти штанга ko'tarish bo'yicha mahoratini ko'rsatdi. O'zbekiston interneti erkin bo'lmagan mamlakatlar qatoridan joy oldi. Endi De Bruyne Manchester City'ning eng ko'p maosh oluvchi futbolchisi bo'lmaydi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi tomonidan 16-noyabrdan boshlab tabiiy gazlarning narxlari oshirilishi to'g'risidagi farmon imzolangan edi. Hukumat qarorida tabiiy gaz narxi 1 kub metr uchun 320 so'm, 2019 yil 1 iyundan 350 so'mgacha ko'tarilishi nazarda tutilgan. O'zbekenergo aksionerlik jamiyati 2018 yilning 16 noyabrdan boshlab elektr energiyasining oshiriladigan narxlari borasidagi ma'lumotni e'lon qildi. Xususan, 1 kilovatt elektr energiyasi narxi 250 so'mgacha, hozirgi narxi 228 so'm 60 tiyindan oshgan. Bundan tashqari, 2019 yil 1 iyundan boshlab, yana 280 so'mgacha oshishi mumkin. Shuningdek, 2018 yil 16 noyabrdan boshlab, avtobenzin hamda dizel narxlari ham oshadi. Oshgan benzinlarning narxi quyidagicha: A80 avtobenzini 4000 so'm, A91 4500 so'm. Dizel yoqilg'isi 4800 so'm, eko dizel yoqilg'isi bo'lsa 4900 etib belgilandi. O'zbekistonda kosmik faoliyat jadallashtiriladi. O'zbekkosmos agentligi tashkil etiladi. O'zbekkosmos agentligi Vazirlar Mahkamasi huzurida tashkil etilib, u quyidagi vazifalar bilan shug'ullanadi. Kosmik faoliyat sohasidagi davlat siyosatining ustuvor yo'nalishlari bo'yicha takliflar tayyorlash. Mamlakatimizda kosmik sohani rivojlantirish davlat dasturlarini ishlab chiqish va amalga oshirish, kosmik soha infratuzilmasi, kosmik tadqiqotlar va texnologiyalar, ilmiy tadqiqot, tajriba konstruktorlik va innovatsion ishlarni rivojlantirish bo'yicha kompleks chora-tadbirlarni tayyorlash va amalga oshirish, kadrlarni, shu jumladan yetakchi xorijiy institutlarda tayyorlash, qayta tayyorlash va malakasini oshirish tizimini tashkil etish. Kosmik tadqiqotlar va texnologiyalar sohasida xalqaro hamkorlik qilish. Turkmaniston prezidenti Gurbanguli Berdimuhamedov Vazirlar Mahkamasi yig'ilishida hukumat a'zolariga o'zining shtanga ko'tarish borasidagi uquvini ko'rsatib qo'ydi. Turkmaniston bugun axborot agentligining ma'lum qilishicha, yig'ilishda Turkmanistonda 1-10 noyabr kunlari bo'lib o'tadigan og'ir atletika bo'yicha jahon chempionatiga tayyorgarlik muhokama qilingan. Yig'ilish davomida Berdimuhamedovga musobaqaning ochilish marosimiga kelish taklifnomasi, esdalik belgilari hamda ramziy ko'rinishdagi shtanga sterjini topshirilgan. Berdimuhamedov oltin suvi yugurtirilgan sterjini bosh uzra ko'tarib, o'zining sport borasidagi imkoniyatini namoyish qilgan. Hukumat a'zolari prezidentning bu xatti-harakatlarini qizg'in olqishlashdi. O'zbekiston interneti erkin bo'lmagan mamlakatlar qatoridan joy oldi. Amerikadagi Freedom House xalqaro huquqni muhofaza qilish nodavlat tashkiloti Freedom on the Net 2018 hisobotini taqdim etdi. Dunyoda internet ozodligi tadqiqoti internet foydalanuvchilarining 87% istiqomat qiladigan 65 mamlakatda o'tkazildi. Bu tadqiqot 2015 yildan buyon o'tkazib kelinmoqda. Anketa 21 asosiy va 100 ga yaqin qo'shimcha savollardan iborat bo'lib, ular internetga kirish bilan bog'liq muammolar, kontentning cheklanishi, foydalanuvchilar huquqlarining buzilishi kabi 3 ta mezonga taalluqli. Har bir savol bo'yicha muayyan ballar beriladi. Ballar qanchalik past bo'lsa, internet shunchalik erkinroq deganidir. Amalda barchasi bloklangan Xitoy 88 ball bilan reytingda oxirgi o'rinda joylashgan. Internet eng erkin mamlakatlar qatorida Islandiya hamda Estoniya davlatlari tan olindi. O'zbekiston 75 ball bilan internet erkin bo'lmagan mamlakatlar qatoriga kirdi. Manchester City yarim himoyachisi Rahim Sterling klub bilan 5 yillik shartnomani imzolash to'g'risidagi shartlarni ko'rib chiqdi. Golning futbolchiga yaqin manbalarga tayanib ma'lum qilinishicha, yangi shartnomaga asosan Angliya termasi a'zosining maoshi haftasiga 300 ming funtga, taxminan 342 ming yevroga yetishib, natijada u klubning eng ko'p ish haqqi to'lanadigan a'zosiga aylanishi mumkin. Hozirda ushbu maqom yarim himoyachi Kevin De Bruynega tegishli. U haftasiga 200 ming funt maosh oladi.
Ma'lumot uchun 23 yoshli Sterling Manchester klubi safida 2015-yildan buyon to'p surib keladi. U joriy mavsumda 8 o'yinda maydonga tushib, 4+3 mahsuldorlik ko'rsatkichini qayd etgan. Butun hafta davomidagi eng so'nggi hamda qiziqarli xabarlarni e'tiboringizga TV News informatsion dasturi taqdim etdi. Bizni kuzatishda davom eting. Keyingi haftaga qadar uchrashguncha salomat bo'ling.